Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Bizni kuzatib borayotgan muxlislarimiz, mana mollarimiz. Mana yetuk bo'g'ozimiz, o'sha yetuk bo'g'oz. Narxlari yo'lida bo'ladi. Mana российский deysizmi, Голштин deysizmi, hammasidan bor. Bizni kuzatib borayotganlardan hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. Mana mollarni qilishlari o'ta pokizlar molxonalar. Mana uncha katta ferma bo'lmasa ham, mini ferma molxonacha bo'lsa ham, ammo pokiza. Uruqqa novvos so'raganlarga mana uruqqa novvosimiz ham bor. Endi yangi chiqqan mana российский miz ham bor. Telefon raqamlarimiz 94 744 03 00. Mana. Mana mollarimiz. Mollarimiz ko'p, kelaverasizlar. Mana suvlarimiz oqib turadi mollardan oldida, qaranglar.